11-чи трек. Равшанбек, адаң біз айтқан гәпті көмесе, фақат машина емес, сен хам йоқалып кетесен. Бу огохлантырыш. Жавабыны ертеге өзіміз сұрыштырып оламыз. Хат кәтті-кәтті харфлар білен қыңғыр қишық езірген. Үслібіні текшірттіріш, муалифіні қыдырыш бейфойды еді. Машинаны бір сауттан кейін қайтырамыз, экспертизеге бердік. Рахмат, Алиев автоинспекция қодымыге рұқсат берді. Өзі еса Исмаиловке күтіп тұрын деп капитан білен чықып кетті. У вазир орынбосары өзінің бейвасты башлығыға кіріш керек еді. Алиджон деді йол-йолаға Алиев. Сен шу ердесен, үйден хабардар болып тұр, қызым хам, оғылым хам хафның жүдділігіні тасауыр қылышмай епті. Хоп, хаватар олма. Капитан шындай деді де бірден оны тоқтатты. Менге қара, кел, уларның таклифіні қабур қылайлик. Сенің орныңге мен бараман. Йоқ. Қандай ойлаған болсак, шундай қыламыз. Шифокор хақыдагі хүджетлеріні тезләштір. Райс хақыдагені нымы біліш мүмкін болса, біл. Қабулханыге еткенде, улар хайрлашты. Башлық Алиевні шу захатыя қабул кілді. Бар гепні, қылнияткен ішлеріні іштіп, Дункентке барышке рухсат берді. Амма Алиев башлығының нымы үчін чақыртыргенлігіні чүмеді. Гепләріні анчагіні соуққалік білен іштіп. Хеш нәрсеге қызықыш білдірмады. Фақат битті гәпі Алиевнің құлағыда қалды. Адамны шүпқа астыға алыш алсан, амма кейін дағыны юыш қиын. Ортақ Султанов, кәтті арбап, үнге құрмат білен қарайын. Үнің маслахатларыны алыш керек. Бұны Алиев өзі қам яқшы білерді. Нымы үчін ағақландырды ұны. Хүлләс, бұ гелгі үчірашудан Алиев наразы болып чықып кетті. Орадан ярым саат отар отмас, улар Исмаилов білен яған тепеге кір барышты. Абдулладжон Салимовның үйіні топыш кейін болмады. Алиев машинаны 100 метрче берді тоқтатты. Йолекті түрген адамлар уларыны көріп, өзларыны четке, девар тайге алышты. Алиев мархуманың отасына бір қараштыяқ таныды. Дарт, алам шундай үнің 100 көзді язуғылық еді. Бандалик әке? Ұшындай деп, бей ұқтияр қолын ұзатты. Тұтырақ ләбләріні қымырлатып, Абдулладжон нымадыр деді ва ічкеріні көрсатты. Алиев ховледегі дастырхан язып қойылген ұзын столларының бір бұрчайге барып отырды. Яныге Исмаилов келді. Айванда отырген Мойсафид баланд авазды тілават қыла башлады. Алиев фатхыға қолларыны язуатканда, айванның төріге асып қойылген киімлерге ва паранжыға көзі чүті. Икіті атлас көйлек, битті хашиялік німче, уларының яныда икіті мәктәб үчін тіктірілген биттасы хаварайн, биттасы жігеррайн көйлек, қора фартық асығылық тұрарды. Паранжының німі кереге бар екен, хайолдан өткезді Алиев. Амма шу зақаты бұл савалыны ұнытты. Қызның мәктәп көйләге, фартуғы оның үрегіні езіп ебарды. Күні кече ұ, шу көйләклерден бірні кейіп, сонгі имтханыны тапшырген болса керек. Неге? Нымы сабаптан жаныға қас қылды екен? Алиев ішіде өзіге сөз берді. Албатта сабабыны тапады. Өз жаныға қас қылышына ажызлік дейшеді. Йоқ, бұңге қам кәтті күч, қахрамонлік, ирады керек. Бейчара бақсыз қыз, ирадайны, күчіңні нымаге сарф қылып қойдың, нымы сені мәжбур қылды екен. Алиев нақайатты көңілі бұзылып көчеге чықты. Абдуллаке, кечіресіз, кечкұрын адам кәм пайтыда келсен болады ма? Деді ұ қайырлыша тұрып. Абдулладжон оның кімлігіне, ұлар кетіден етіп келген милиция башлықлардан білген еді. Сұхбаттан воз кечіп болмайды. Қызыны өлімге алып келген сабаблар, я оның қатылларыны тапшыда ярдан берсі болды. Ярдан берішіні талап қылады. Фатиманың өзіні өзі өлдірішке үйді, мәктәпті хеш қандай сабаб йоқ еді. Милиция, расми идаралар өнге көмәкләшілер керек. Нымы үчін қалы 18-гі кірмеген адам өліп кеті вереді. Абдулладжон шыларыны хайолдан өткезіп, разылік берді. Зухра хам үйді тұрса яқшы боларды. Илтимос қылды Алиев. Кечқұрын қыз бола қайырге барарды, деді Абдулладжон.
albatta uyda bo'ladi. Hozir ham shu yerda. Kerak bo'lsa kiring. Yo'q, kechqurun kelaman. Aliyev xayrlashib ketdi. O'sha soatdayoq tuman boshqarmasida maktab direktori Asomiddin Ibodov bilan suhbat bo'ldi. 60dan oshgan baland bo'yli, pahlavon gavdalik, to'ladan kelgan bu odam o'zini tutolmay yig'lab yubordi. Umri uzoq bo'lsin. Shunday ishni Zuhridan kutish mumkin edi. O'qishi notekis, o'yinqaroq, o'g'il bolalarga qo'shilib, kaptar ham uchradi. Beruxsat o'qishga kelmay, shaharga ham ketib qolardi. Lekin Fatima kattasi intizom, aqlning o'zi edi. Birov bilan urushganini bilmaysizmi? So'radi Aliyev. Yo'q, u urushadigan qiz emasdi. Otasi bilan kichkinasi, singlisi deymiz-da, Zuhra bilan u qanday edi? Bunday ahil oilani bilmayman. Xabaringiz bo'lsa kerak, Abdullajon Salimov bolalarni o'zi katta qilgan. Bilaman. Yigitlar bilan qanday edi, bilmaysizmi? Haligi muhabbat masalasida so'rayapsiz-da. Aliyev boshini silkidi. Menimcha, boshqa qizlarga nisbatan Fatima ko'proq o'qish bilan ovora edi. Albatta, yigitlar bilan ko'chada, kinoda bo'lganligini eshitganman. Lekin u ko'pincha uyda bo'lardi. Ramziddin degan o'qishi zaifroq yigit bor. U bilan ko'proq dars tayyorlardi. Bilganim shu, oralarda jiddiyroq voqea o'tganligini bilmayman. Sinf rahbari Ruhiya Sharipova ham direktor kabi hayron va azobda edi. Zuhra bilan gaplashganingiz yo'qmi? Deb so'radi u Aliyevdan suhbat yakunida. Yo'q, gaplashing. Nazarimda u nimanidir biladi. Kechasi maktabdan militsiyaga, prokurorga telefon qildi. Men shu yerda edim. Ertalab ko'ndirmaslikni so'radi. Ular sud med ekspertiza nima desa shu bo'ladi deyishdi. Ekspertizaning xulosasi bo'yicha u shubhasiz o'zini osgan. Gaplashing Zuhra bilan. G'alati bo'lib yuribdi bechora qiz. Nimadandir xunob, nimadandir istirob kechgan. Men ikkovini ham 10 yildan beri bilaman. U bir narsa demoqchi bo'ldi-yu, iymanib aytmadi. O'rnidan turdi. Aliyev uning holatini tushundi. Ruqiya opa, nima demoqchi bo'lsangiz, gapiring. Hamma aytganlaringiz ikkimizning oramizda qoladi. Bizning qishloqda umuman g'alati voqealar bo'lib turadi. Bilmadim, eshitganmisiz yo'qmi, bir yosh juvon yo'qolgan. U erimning oldiga boraman deb Durkentdan ketgan. Eri jamoa xo'jaligida ishlaydi. Xo'jalik idorasi bizning qishloqda, lekin erining oldiga kelmagan. Qishloqqa kelgan, lekin erining oldiga emas. Shu bilan izi yo'qolgan. Bu dahshat-ku. Uning otasi ham bilaman, qoyadan qulagan, to'g'rimi? Birov itarib yuborgandir. Ruqiya opa aqlli ko'zlarini unga tikdi. 100 ming turadigan zotdor buqani bichtirib, ho'kizga aylantirgan kap-katta erkakni kechirasiz, ishtonni yechtirib, qamchi bilan savalagan, o'zini payg'ambar ham emas, shu joylarning xudosi deb bilgan odamda qonun, tartib, odamgarchilik nima qilsin? Aliyev gap kim haqida ketayotganligini darrov angladi. Ko'pdan beri bilasizmi u kishini? Rais bo'lgandan beri 20 yil bo'ldi. Fuqarolar yig'inining raisasi edi o'shanda. Yaxshi boshlagan edi. Oddiy xalq hamon uni yaxshi ko'radi, chunki biror marakadan qolmaydi, yordamini ayamaydi. Xullas, kambag'alning boshini silab ishlatishni biladi u. Lekin bekorga emas. Har bitta qilgan yaxshiligini 10 hissa qilib qaytarib oladi. Qanchasini o'zi oladi, buni hech kim bilmaydi. Bir qiziqing, xo'jalikning oddiy dehqon bormaydigan, kiritilmaydigan nechta bog'i bor ekan. Shuning bittasini yetim bolalarga ber dedim. Hozir mendan yomon odam yo'q shu gapim uchun. O'zi yakka hokim, yuqoridagilar bilishadi. Xabar qilganmiz, lekin foydasi bo'lmadi. Yuqoridagilarga nima kerak? Tinchlik va bajarilgan plan. Teshaboy buni darrov tushundi. U bilan ishlab bo'lmasligi uchun ishdan ketdim. Menga o'xshaganlar oz emas. Kurashni yig'ishtirdim deng, so'radi kinoya bilan Aliyev. Kurashda martlik kerak. Balki menda martlik yetishmagandir.
kinoyangiz o'rinli. Lekin sizning kurashingizni hech kim ko'rmasa, ko'rib ko'rmaganlikka solsa o'zini, bunday kurashning martlikning nima keragi bor? Aliyev javob bermadi. U Ruqiya opa bilan gaplashgandan, Teshiboy Sultonov haqida yangi ma'lumotlar olgandan xursand edi. Demak, uning gumonida jon bor. Ammo gumoni ma'lumotlari bilan raisga qanday yondashadi? Kim uni shubha ostiga olishga ruxsat beradi? Bir necha jinoyat shunday yo'l bilan ochilmay qolib ketdi. Keyin hisobdan chiqarib yuborildi. U shuni yaxshi biladi. Birdan bir chora, hech kimga hech narsa demasdan ishonchli yordamchilar bilan ish ko'rish. Rais o'zining kuzatuv ostiga olinganligini, tekshirilayotganligini zinhor bilmasligi kerak. Aliyev Ruqiya opa bilan zaruriyat paydo bo'lganda bezovta qilinsa, xafa bo'lmasligini iltimos qilib xayrlashdi. Tuman militsiya bo'limining mudiri bilan Ismoilov kelishganda, Aliyev endi ketmoqchi bo'lib turgan edi. Qorong'i tusha boshlagan, Salimovning uyida yotib qoladigan yaqin odamlardan boshqa hech kim qolmagan va u borib gaplashishi lozim edi. "Xo'sh, nima yangilik?" qiziqdi u. "Hech qanday yangilik yo'q," dedi kapitan Tursunov. "Ashuralini yaxshi bilaman. Pianistalar u yoqda tursin, oyda bir ichadiganlarni ham xush ko'rmaydi. Alamzadalardan bir ikkitasi uning ketiga tushgan bo'lish kerak. O'sha kuni punktda u yolg'iz bo'lgan. Qulay payt o'chlarni olishgan. Sezib turibman, qotillarni topib bo'lmaydi. Bitta yarimta og'zidan gullab qotillarni ko'rsatmasa agar. Hamkasblaringizni yerga urib yubordingiz-ku, Azim Tursunovich." Aliyev ensasi qotib, yosh bo'lishiga qaramay qorin qo'yib yuborgan ofitserga qarab qo'ydi. "Hech qanday yangilik hozircha yo'qligi aniq," gapga qo'shildi O'ktam Ismoilov. "Hamma gap shundaki, o'sha qotillik yuz bergan kuni hech qanday tekshirish o'tkazilmagan. Operativ punktda marhum serjantdan tashqari yana kimlar bo'lgan? Buni bilish lozim edi. Punktning ro'parasida oziq-ovqat do'koni bor. Ma'lum bo'lishicha, o'sha kuni do'konga pivo kelgan. Demak, do'kon tagida o'tirib ichadiganlar bo'lgan. Nahotki ular serjantning qayoqqa ketayotganligini yo bo'lmasa punktning o'sha paytda ochiq yopiqligini bilishmagan bo'lsa. Endi ularni bitta-bitta topishga to'g'ri keladi. Yana bir gap. Serjantning uyiga kirdim. Xotiniga toqqa ketyapman, kech qaytaman degan ekan. Xotini qaysi toqqa, kimning oldiga so'ramagan. Gap orasida 6 yoshli o'g'li bir narsani aytdi. Nazarimda e'tiborga loyiq. Nima dedi? Serjant toqqa o'z mashinasida chiqmoqchi ekan. Bola otasini kuzatib ko'chaga, mashina oldigacha chiqqan. Shu payt bir odam kelib, mashinaga o'tirgan. Bola uni tanimaydi, lekin bir gapi juda muhim. Haligi odamning qo'llari juda uzun, yerga tegay-tegay deb turadigan qo'llar emish. Bolaning esida shu qolgan. Har bir odam mashinaga o'tirayotganida qo'li shunday uzun bo'lib ko'rinadi, e'tiborsizlik bilan dedi Tursunov. Lekin Aliyev ham, Ismoilov ham unga hech narsa deyishmadi. Tursunov o'zini noqulay sezib so'radi. "Ovqatni nechiga tayyorlay?" "Rahmat, hojati yo'q. Mehmonxonada choy icha qolarmiz," dedi Aliyev. "Menga ham choy kifoya," qo'shildi unga Ismoilov. "Qiziq bo'ladi-ku, hamma narsa tayyorlab qo'yilgan. Bir oshamdan bo'lsa ham osh yeylik, necha soatlarda qaytamiz axir. Siz bormasangiz ham mayli. Kecha uxlamagansiz, dam oling. Ertalab soat 8 da mehmonxonaga o'ting." Aliyev gap tamom degandek o'rnidan turdi. Ko'chaga chiqishganda haydovchi yigit yugurib keldi. "Qodir aka, bir chol siz bilan gaplashmoqchi, zarur ishim bor," deydi. "Qani, mashinada." Aliyevga biriktirilgan oqish gaz 24ni ko'rsatdi. "Gaplashmaguncha ketmayman," deyapti. "Bizda shunaqa, kechirasiz Qodir Aliyevich," gapga aralashdi Tursunov. "Bitmagan biror ishi bo'lsa kerak-da." "Mayli," dedi vazminlik bilan Aliyev. "Mashinadan haydab chiqarish uyat bo'lar. Aziz Tursunovich, sizga ruxsat." Tursunov noiloj xayrlashdi. U Aliyevning muomalasidan xavotirga tusha boshlagan edi.
nega unga javob berib yubordi? Biror shubhasi bormikan yo o'zi mustaqil ishlashga o'rganib ketganidan, bu yerlarni yaxshi bilganidan uni aralashtirmayotganmikan? Aytgandek, to'xtatdi uni Aliyev. Mashinasiga yaqinlashganda ekspertiza bosh vrachi bilan uchrashaylik. Chaqiring. Salimova haqidagi xulosalarni ko'rmoqchi edim. Yaxshi. Bechora tuni bo'yi mitcha qoqqani yo'q. O'zbekchilik, bilasiz-ku, otasi tezroq bering deb turib oldi. Kestirmoqchi ham emas edi. Zo'rg'a ko'ndirdik. Tursunov ikkinchi marta shu gapni aynan takrorlayotganligini sezmadi. Demak, nimadandir xijolatda. Hayajonda, o'yladi o'zicha Aliyev. Yig'on tepaga kelishlari bilan hozirgidek aytib bergan edi. Tag'in xuddi shunday iboralarni ishlatgan edi. Zo'rg'a ko'ndirdik. Otasi kestirmoqchi emas edi. U ketgach, Aliyev bilan Ismoilov mashinaga o'tirishdi. Chetroqqa yuraylik, taklif qildi mashinada o'tirgan chol. Hayda, buyurdi Aliyev. Qishloqdan chiqaver. Mashina yo'lga tushdi. Salom otaxon. Aliyev cholga qo'lini uzatdi. Aytgandek. Va alaykum assalom. Chol o'g'irlib yonida o'tirgan Aliyevga qarab jilmaydi. Bunaqa mashinaga birinchi chiqishim. Indan keyin xavotirdaman. Hech Melisa bilan gaplashmagandim. Endi gaplashamizda bizdan cho'chimang. Aliyev jilmayib uning yelkasiga qoqib qo'ydi. Nima gap o'zi otaxon? Meniku hech gapim yo'q dedi chol. Lekin bir narsani aytib qo'ymoqchiman. Mening eski 20 yillik Moskvich mashinam bor. Kecha shunda tomorqamdan qovun olib kelayotgandim bozorga. Katta yo'l Yog'ontepa maktabining oldidan o'tadi, bilasiz. Shu yo'ldan kelib, ikkinchi muyulishga burilsa, yo'l to'g'ri bozorga olib boradi. Ikkinchi muyulishga yaqinlashganimda, ikkita yigit yuzlariga parda tutib olishgan bir qizni mashinalarga bosib olib ketishdi. Mashina Jiguli Zangor edi. Signal berdim. Ular eshitmadi. Rostini aytsam, unga parvo ham qilganim yo'q. Yoshlik sho'xlik, tanish bo'lsa kerak deb o'yladim. Ertalab bozorga kelib, Abdulla muallimning qizi o'zini osib qo'yibdi deb eshitdim. Uyga kirib chiqdim. Sizlarga uchrashmoqchi bo'lganim boisi shuki, rahmatli qizi joyi jannatda bo'lsin, nohot gullik ko'ylak dedi. Bor gapim shu. Bu yog'iga nima qilish kerak? O'zlaring bilasizlar. Men faqat ko'rgan odamman. Mashinani ham invalid deb berishgan. Frontda ko'p marta o'lim bilan to'qnash kelganman. O'limdan qo'rqmaydigan odam yo'q. Aytmoqchimanki, bekordan bekorga odam o'zini o'zi osmaydi. Ming afsus, ko'zim xiralik qildi. Qirilikda mashina nomerini ko'ra olmadim. Aliyev cholning dono-dono gaplarini bo'lma eshitib, o'yga tolib qoldi. Uni ko'mishga nega shoshilishdi? Zuhrasi nimalarni biladi? Ularni mobodo ko'rsangiz taniysizmi? Yo'q. Shunga ham katta rahmat. Bizda boshqa yumush yo'q, Motaxon. Bor gapim shu. Haqiqat qaror topsin deyman-da, bolam. Rahmat, Otaxon. Mashina sizni olib borib qo'yadi. Bizni Abdulla muallimnikiga tashlab ketadi. Maylimi? Meni bozorning oldiga eltib qo'ysa bo'ldi. Mashinam o'sha yerda turibdi. Unda oldin sizni tashlab ketamiz. Ular shunday qilishdi. Qandaydir umid paydo bo'ldi, dedi Aliyev chol bilan xayrlashgach. Ertalaboq mashinani qidirtiraman, dedi Ismoilov. Yo'q, uning fikriga qo'shilmadi Aliyev. Hozir sen aytgan uzun qo'l odamni aniqlaylik. Ismoilov boshlig'ining gapini ikkita qila olmadi.